Shunaqangi shirin hidlar chiqyapti. Endi buni olamiz. Mantiqasxonda behi pishiramiz. Behini ichiga birinchi bo'lib yong'oq solamiz. Solamiz, magiz solamiz, sariyog' solamiz. Eng asosiysi, asal solamiz. Ishtahalarim ochilib ketyapti hozirdan ko'rib. Qopqog'ini yopamiz. Behini qo'yamiz. Ana, buni chiroyligini qaranglar. Opa. Va roppa rosa yarim soatdan keyin asalli, shirin bo'lgan behimiz tayyor bo'ladi. Mantiqasxonda pishgan asalli behimiz tayyor bo'ldi, qarindoshlar. Shunaqangi shirin hidlar chiqyapti. Endi buni olamiz. Bay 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 bay, qani? Voy, yumshoqqina. Oh, bu ozgina sovisin. Behimizni olamiz. Juda juda yumshoq pishgan ekan, qarindoshlar. Ezilib ketay, ezilib ketay deyapti. Buni ichini sizlarga ko'rsataman. Voy, buni ichini, mana buni qaranglar. Mana buni qaranglar. Voy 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 voy, hidi ham shunaqa shirin. Eng asosiy joyi. Vau! Voy, buni ichini. Ana, eng asosiy joyi, qarindoshlar, qani, qani. Pishgan behi вообще zo'r bo'lar ekan. Mazasi juda zo'r. Lekin buni ustiga мороженое qo'yib yesa, undan ham zo'r bo'ladi. Ana endi, qarindoshlar, buni ustiga мороженое qo'yib, Xurram Sultonni yaxshi ko'rgan desertini tayyorlaymiz. Мороженое qo'yamiz va ana. Ana endi esa bu вообще boshqacha bo'ladi-da. Ana endi мороженое bilan birgalikda. Мороженое bilan rosa zo'r bo'lar ekan, qarindoshlar. Buni мороженое bilan yeyish kerak ekan. Rosa zo'r chiqibdi. Qarindoshlar, aynan mana shu Chin bozor do'konimizdagi shiringina bo'lgan mantiqasxonchamizni narxi atigi 210 ming so'm va albatta bu mahsulotni siz butun O'zbekiston bo'ylab aynan mana shu telefon raqam orqali buyurtma bersangiz, butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz yokida o'zingiz Eski Chinni bozor 7-qator 16-do'konda joylashgan Chin bozor do'konimizga kelib, mantiqasxonamizni shundoq o'zingiz ko'zlaringiz bilan ko'rgan holatda sotib olishingiz mumkin, qarindoshim.